Вот вор. Вот вор. Xafa bo'lmaysizlarmi? Bitta sal tepib qo'ysam o'g'rini. Aka, Tartib ko'chaga qo'y. tepasini ichib qo'yganmi? Ruxsat so'rab. Bu siz problemasi, aka. Вот мой участок, который украл дачу, вот спит. Еще Адидас одел. Можно попинать, друзья? Ey, siz ruxsat berasizmi? Aka, mani olmang. Ya siz emas, man olimman dedimu, olim deganda ishonish kerak. Mana man tepaman mana. O'zi boramizmi? Tur. O'zi boramizmi? Turing нахуй, o'g'li. O'tayib каша варить qilib uxlayapsiz. To'xta. Qanaqa odamsiz, uyalmay uxlaysiz? Sizni urush bo'lyapti. 60 kishi urushyapti. Mana bunga tepishga haqqim yo'q. Mana shu odam tepa olmayman ham, teya olmayman ham. Bu нормальный odam. Aka, siz xafa emasmisiz mani o'yimda yotib? Endi tur, bo'ldi. Ha? O'zi borib keling, Adham aka. Tur. Aka, xafa bo'lmaysiz tepganimga. Endi bitta yutug'im shu-da, siz tepib olayman. Tur. Ketdik. По задам ему. Потому что он виноват. Вот этот не виноват. Aka, mani olmang. Ha, bo'ldi, bo'ldi, uzr. Mani O'chirib olmang, yuboraman. aka. Вот эта девушка красавица, умница. В голове только правда. Умница. Был бы водка, могли бы выпить. E, man bormayman, Adham aka, man chiqolmayman. Ay, Ko'tarib olib boraman. Tur. Ko'kka borib kelaman. Borib keling o'zingiz. Jinnimisan, bilan? Man ozgina uxlab turay. Nima, sanlarni man страйт qilib qo'yishim kerak menda. Unda bormang axir. Adham aka, man bormayman so'rovda. Man o'zim joyimga o'tirmoqchiman. Sizni olmayapman, harakat qilyapman. Это мой дом. Я имею право. И вот это пинаю постоянно. Любой, каждый минут буду пинать его. Не обидится человек. Shalab qo'ying. Потому что по пьяни натворил. Ko'zimga. Правильно? Kayfda qilib qo'ydingiz, а? А так он добрый человек. Manga qarang. Biz mandan xafa emasmiz, singlim. Bunisi kim Boy berdi yaxshilab? Qachon? Qachon berdim? Boy bermoqchi bo'lib ko'chaga chiquvdim. O'ylab ko'ray dedim. Nafas olish. Ushuda o'rgatadi, karateda. Nafas olish kerak edi oldin. To'g'rimi? Uyqum keldi. Birovni taqdirini hal qilib yuborishchi. Aroq parayni ichmayman. Ichmayman aroq parayni. Yo'q, mani qo'limda. Nimasi qo'lingizda? Lekin Olloh biladi uyog'ini. Ketdik. Jalab, somsa qani? Tekshiraman. Kelamiz, somsa. Yur. Qo'taq olib kelasizmi? Turgin, ey. Tur endi. Man bormayman. Bitta Adham aka. iltimos, o'pi sizni bitta. Bering, o'z qo'y. O'ping. O'pish ekan. Ha, bo'ldi. Tekini bor ekan-u bizaga. Mana shu tekinidan 100 marta bo'lsa bo'ldi. Ha, bu yana bitta tepaymi bularni? Uxlayaptilar yana. Qanaqa o'g'ri odam uxlashi mumkin, xotirjam. Man chiqmayman. Ey, turgin endi, borib Adham aka, kelaylik. man chiqolmayman.